Assalomu alaykum, futbol xulos mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. La Liga klubi Marcos Alonso transferini e'lon qildi. 33 yoshli Ispaniyaning qanot himoyasi Marcos Alonso Seltaga ko'chib o'tdi deya xabar beradi klub rasmiy sayti. Futbolchi erkin agent sifatida transfer qilindi. Shartnoma yana bir mavsumga uzaytirish imkoniyati bilan bir mavsum amal qiladi. Alonsoning so'nggi klubi Barcelona edi. U Chelsea, Fiorentina, Sunderland va Bolton klublarida ham o'ynagan. Futbolchi Real Madrid tarbiyalanuvchisi, lekin u asosiy jamoada o'ynamagan. Vinicius Saudiyada o'ziga klub tanlash huquqiga ega bo'ladi. Saudiya Arabistoni suveren jamg'armasi Vinicius Juniorning transferiga umid qilmoqda. Globo Esporte xabariga ko'ra, qanot hujumchisi oltin to'pni qo'lga kiritish niyati tufayli Realni bu yozda tark etmaydi. Biroq uning PIF bilan muzokaralar yakunlanmagan. Ular hali ham braziliyalikka 5 yil davomida milliard yevro to'lashga tayyor va hatto qarshi takliflarni ko'rib chiqishga rozi. Tomonlar muzokaralar davomida ishlab chiqiladigan loyiha bo'yicha hamkorlik doirasida sportchi ishtirokida ijtimoiy ma'rifiy tadbirlar o'tkazish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Agar Vinicius shu yozda ko'chib bo'lsa, Al Ahliga o'tadi. Biroq 2025-yilda boshqa variantlar ham mumkin. Al Hilol, Al Ittihod va Al Nasr. Ushbu klublarning har biri PIF tomonidan boshqariladi. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Sanchoning yangi klubi nomi ma'lum bo'ldi. Juventus Manchester United vingeri Jadon Sanchoning transferi bo'yicha kelishuvga erishdi deb xabar beradi jurnalist Fabrice Honkins. Ta'kidlanishicha, tomonlar sotib olish majburiyati bilan ijaraga kelishgan. Futbolchining o'zi ham Juve'ga o'tmoqchi. Eslatib o'tamiz, 24 yoshli angliyalik o'tgan mavsumda mankunaliklar safida boshlagan. Biroq mavsum davomida Erik ten Hag bilan mojaro tufayli uni asosiy jamoadan chetlatgan uchun Dortmundning bir hissasiga ijaraga berilgandi. Real futbolchisi sobiq klubiga yo'l olishi mumkin. Yarim himoyachi Dani Ceballos Realni tark etishi mumkin. Tudo Fichersiz portali o'z sahifalarida xabar berishicha, futbolchiga betis qiziqish bildirmoqda. Bu klubda Ceballos o'ynagan. Aynan oq yashillar lagerdan yarim himoyachi 2017-yilning yozida 16,5 million yevro evaziga Realga kelgandi. Shu bilan birga Ceballos Toni Kroos faoliyatini tugatgach va Jude Bellingham jarohat olgan taqdirda Realda o'yin vaqtini olishi mumkin. Ronaldo 41 marotaba Guinnessning rekordlar kitobiga kiritildi. Al Nasr va Portugaliya terma jamoasi a'zosi Cristiano Ronaldo yana bir bor o'z nomini Guinnessning rekordlar kitobiga muhrladi. Yaqinda YouTube platformasida rasmiy kanalni ochgan 39 yoshli to'pirar obunachi yig'ish bo'yicha ketma-ket bir necha rekordni o'rgandi. Ronaldoning rasmiy sahifasiga 24 soat ichida 20 millionga yaqin obunachi a'zo bo'ldi. Aynan mana shu ko'rsatkich Guinness rekordi sifatida qayd etildi. Yanada aniqroq aytganda, Ronaldoning sahifasi 24 soat ichida 19,729,827 nafar odam to'plab YouTube rekordini o'rnatgani Guinnessning rekordlar kitobi ekspertlar tomonidan rasman qayd etildi. Bu portugaliyalik to'pirarning mashhur kitobga kiritilgan 41 rekordi bo'ldi. Ronaldo bu ko'rsatkich bo'yicha ko'p yillik raqobatchisi Lionel Messiga tenglashib oldi. Ronaldo intervyu davomida tarixdagi eng yaxshi futbolchi nomini aytdi. Al Nasr va Portugaliya terma jamoasi hujumchisi Cristiano Ronaldo YouTube kanalidagi Rio Ferdinand bilan suhbatda o'zini tarixdagi eng yaxshi futbolchi ekanligini aytib o'tdi. Ommaviy axborot vositalari va jurnalistika qanday ishlash haqida bugungi kunda hamma biladi. Agar siz Cristiano haqida yaxshi gapirsangiz, sizga hech kim e'tibor bermaydi. Agar Cristiano'ni yomonlasangiz, o'sha kuni muqovaning birinchi sahifasida bo'lasiz. Bu men uchun normal holat, chunki men dunyoda eng ko'p kuzatiladigan odamman. O'zim uchun men tarixdagi eng yaxshi futbolchiman, deb o'tdi Cristiano intervyu davomida. Liverpool katta transferni hal qildi.
Liverpool rahbariyati Juventus bilan Federico Chiesa transferi bo'yicha kelishuvga erishdi. Bu haqda taniqli insider Fabrizio Romano o'z ijtimoiy tarmoqlari orqali xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, Liverpooliklar dastlab 13 million yevro miqdorida badal puli to'laydi va o'yinchining ishtirokiga qarab keyinchalik turli ustamalar qo'shiladi. Chiesaning o'zi bilan Liverpool 4 yillik bitim va har mavsum uchun 5 million yevrodan maosh to'lash bo'yicha kelishib olgani aytilmoqda. 26 yoshli hujumkor futbolchining Turin klubi bilan kelishuvi 2025-yilning yozigacha tuzilgan edi. Biroq yangi bosh murabbiy Tiago Motta Federico Chiesani tarkibga qo'shmadi va klub bu o'yinchini sotib yuborishga majbur bo'ldi. Lunining mashg'ulotdagi xatosi Ancelottini hayratga soldi. 29 avgust payshanba kuni futbol bo'yicha Ispaniya chempionatining 3-chi tur uchrashuvi bo'lib o'tadi va unda Las Palmas va Real Madrid klublari to'qnash kelishadi. O'yin Estadio Gran Canaria stadionida bo'lib o'tadi. Los Blancos ushbu bahsga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqda. Internetda Real Madrid futbolchilari mashg'ulotlarda o'tkazilgan ikki tomonlama o'yin videosi paydo bo'ldi. Epizodlarning birida ukrainalik darvozabon Andrey Lunin Rudigerning uzatmasini qabul qila olmay xatoga yo'l qo'ydi va bu gol o'tkazib yuborilishiga sabab bo'ldi. Madrid matbuoti xabariga ko'ra, Lunin ukrainaliklarda bunday xatolarni avval sezmagan Real bosh murabbiyi Carlo Ancelottini bu harakati bilan hayratda qoldirdi. Carlo va butun murabbiylar shtabi bu bir martalik xato bo'lgani va bu boshqa takrorlanmasligiga umid qilmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.